Ishlar qalay, Vins? Yaxshi. Karate bilan anchadan beri shug'ullanasanmi? 22 yildan beri. Meni esa yoshim shuncha. Tag'in mayib qilib qo'yma meni. Bo'pti. Xonimlar va janoblar, hozir siz kung-fu bilan karate o'rtasidagi jangni ko'rasiz. Bu kishi janob Vins. Sizlarning mashhur chempioningiz. Meni mayib qilib qo'ymasligini so'radim undan. Shunchaki bir omadim keldi. Sekinroq harakatlanishga so'z beraman. Xo'sh, qalay, Vins? Qachon zarba berishimni aytaman, shogirdlaringga zarbamdan qanday qochish mumkinligini ko'rsatishga ulgurishing uchun. Tayyormisan? Mana hozir.